Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlarni Koreyaning eng ilg'or kompaniyasi, Atomi kompaniyasiga ishga taklif qilamiz. Nima uchun hozir aynan Atomida bo'lishimiz darkor? Birinchidan, hamkor bo'lish bepul, majburiy mahsulot olish yo'q. O'sib boruvchi daromadlar, xilma-xil sifatli ekologik mahsulotlar, ishlash vaqti ixtiyoriy, kvalifikatsiyani ushlab turish yo'q. Global internet magaziniga ega. Atomi bilan sog'lom, go'zal va cheksiz daromad olish imkoniyatlari mavjuddir. Sizlarni o'z komandamda hamkorlikda kutib qolaman. Sifat biz bilan birga. Oson va eng kuchli marketing izlaganlar uchun Atomi eng to'g'ri yechimdir. Atomi kompaniyasiga a'zo bo'lish uchun pasport nusxasi, email pochta, uy adresi va telefon raqami kerak bo'ladi. Atomi kompaniyasi majburiy sotib olish yo'q. Bitta profil bilan siz 15 ta davlatda faoliyat yuritishingiz mumkindir. Hamkorlarni cheksiz ko'paytirish imkoniyati mavjuddir. To'plangan ball hech qachon kuyib ketmaydi. Yuqori daromad olish imkoniyati doim mavjuddir. Siz Atomi kompaniyasi orqali AQSh, Singapur, Indoneziya, Kanada, Meksika, Kamboja, Filippin, Vietnam kabi bir qator davlatlarga safar qilishingiz mumkin bo'ladi. Sizdan talab qilinadigan narsa PV-larni yetkazib qo'yish va o'zingizni pastingizdan hamkorlarni ko'paytirishdan iboratdir. Hamkorlar soni qancha ko'p bo'lsa, shuncha ko'p miqdorda daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Imkoniyat o'z qo'lingizda, o'zingiz uchun qulay shart-sharoitlar yaratish imkoniyatiga ega bo'ling.